Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va Diabzor kanal nashati obunachilari. Ichida biz yaqinda darvozalar chiqardik va yangi darvozalardan kelibdi sizlarga. Arzonlaridan ham bor, boshqacha turdagilaridan ham bor. Sizlarga video davomida poni darvozalarni sifatini, ma'lumotini, narxlarini, dastavkalarini tushuntirib o'tamiz inshaalloh. Narxlari bomba kela. Videoda oxirigacha tomosha qilasizlar. Telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Vodiy Abzor kanaldan murojaat qilyapmiz desanglar, sizlarga yana ham kelishtirib, chiroyli narxda qilib beradi, xudo xolasa. Aka bo'lmasam, birinchi darvozamizdan boshlab tushuntirib o'tsak. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xo'p, mana birinchi darvozamiz bunisidan boshlayveramiz mana. Aha. Xo'p. Qolantir mokra kraska sepilgan, 1.3 qalinlikdagi temir darvozamiz. 1.3 qalinlikda? 1.3 qalinlikda shtampovka bu darvozamiz ham skromniy varianti. Xo'p. Eniga keladigan bo'lsak, eni 3.30 ga, balandligi 3.5. Xo'p, yondorlari mana 8-6 profildan tayyorlangan yondori. Ramkasiga 6-7 profil ishlatamiz. Mana taglarini mashina bosganda, tepalaganda burchaymasligi uchun mana shvillerlarni konteyner profillaridan qo'yganmiz. Zakazga qarab profil yoki shviller konteynerda profili almashtirib qo'yib beraveramiz. Tepalari, tahiyasi ochilmaydigan qismi, 3 metrdan tepasi yarim metr ochilmaydigan qismi bo'ladi. Vibro gullari bilan mana tahiyalarimiz ham chiroyli qilib bezaklarini joyida qilib beriladi. 1 kvadratni nechta qilib berasiz endi aka? 1 kvadrat metrini 550 ming so'm chiqarib beramiz. 550 ming so'm. Bu qayerlarga dastavkasi bepul? Bu O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi. O'zbekiston bo'ylab. Qirg'iziston, Tojikiston so'raydigan akalarimiz bo'lsa, chegaragacha, tamojnigacha dastavka qilib beramiz. Tamojnigacha dastavka. Tamojnigacha. Bo'ldi gapingiz. Mana ikkinchi variantimiz bu ham skromniy holatda ishlangan darvozamiz. Oshiqcha anaqalari yo'q, oshiqcha, oshiqcha, otiqcha gullari yo'q. Skromniy darvoza so'ragan akalarimizga eniga 3.5 metr, balandligi ham 3.5 metr bo'ldi. Aha. Bu 09 varianti bu. 09 a? 09. Buni 450 ming so'mdan chiqaramiz. 1 kvadrat metrini. 1 kvadrat 450 ming. Ha, agar uyingiz 10 kvadrat bo'ladigan bo'lsa 4.5 million so'mga. Xo'p, mana ochilish qismlari. Xo'p. Komplektni qulup kalitlari bilan qo'yib beramiz. Qulup kalitlari bo'ladi. Komplekt zamoglari bilan ruchkalari hamma yo'q joyida bo'ladi. Olib borib o'rnatib berish bepuladmi? Dastavkalarimiz bepul. Xohlasa. Xo'p, berilgan. O'sha tepasida yarim metr joyi ochilmaydigan qismi tahiya hisoblanadi. Bu ham o'sha mokre toza kraska, mokre rang. Bo'ldi. Xohlagan rangini tanlasa bo'ladi. Xohlasa mana bunisi bor. Karishni shkalantli rang. Devorimni fasadiga darvozani rangini qaysi qo'yar ekan deb o'ylanib yuratdi odamlar. Mana karishni ranglarimiz bor, mokrelarimiz bor. Bular sariq travintingga ham tushadi bular. Travinting qilgan akalarimiz uchun bu 3.5 metr eni buni ham. Buni kalitkasi peshaxot addenni eshigi bor mana. O'rtada stoyka tushgan. Aha. Peshaxotga addenni. Ha deb katta qanot qimillatib ochilavermaydi. Zo'r gap yo'q. Faqatgina mashinalar yoki kattaroq bir aravada bu narsada yuk olib kirganda ochilishi mumkin mana o'rtasidan ikki tomonga ochiladi. To'g'ri keladi deding. Bu darvoza ham rosa chiroyli ekan rang. Xo'p, mana bu seri darvoza, xo'p. Seri travinting qilgan akalarimiz uchun bu. Xo'p, eniga 3.5 metr bu ham. 3.5 metr ikkala qanot tinni katta ochiladigan qilib tayyorlangan. Bunga endi katta mashinalar ham kirib chiqaveradi bemalol. Zil 53, kichkina Isuzu ham sig'adi. Bemalol kirib chiqishi mumkin. Xo'p, ramkasi ichiga 4x4 profildan to'qiganmiz. Chekkalari doimgidek 8x6 profil. 8x6. Tagi va tepasi 8x4 profildan tayyorlaymiz. Endi buni narxini esam biroz hayratlanishlaring mumkin. Buni narxini 430 ming so'mdan chiqarib beramiz. Mashalloh. Gap yo'q. 10 kvadrat darvoza bo'ladigan bo'lsa 4 million 300 ming so'mga uyingizga kraskalari sepilgan tayyor mahsulot borib o'rnatib beramiz. Bunaqa bo'lmagan 430 millik. Bunaqasi umuman bo'lmagan. Gap yo'q aka. Vodiy Abzor obunachilariga bu. Vodiy Abzor obunachilari uchun inshaalloh. Sizning nomingizdan chiqsa skitka ham qilib beramiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa Alloh nasib qilsa chiroyli skitkalarni qilib beramiz. Mana bunisi. Xitoydan import orqali kirib keladigan listimiz. Xitoy list bo'ladi bu. Faqatgina 1.3 qalinlikda chiqadi bular. Faqat 1.3 eng qalin darvozamiz. Balandligini 3 metr, enini ham 3 metr tayyorlaganmiz. Xo'p, yonlari doimgidek 8x6. Xo'p, orasiga 6x4 profildan ramka to'qilgan. Bu qalinroq bu. Profillarini ham qalinroq to'qiymiz. Sababi darvoza qalin. Xo'p, buni 1 kvadrat metrini 600 ming so'm chiqarib beramiz. Endi bu sal qimmatroq, lekin qimmatiga yarasha metalli toza.
Ben bimolol urup görseniz beni ovası diyen farkı var bana. Şu meyzeler seni darazaları görseceğim ki buna kadar mı var? Şu musluklardan mı var? Şimdi var mı? Sekiz sekin etap etap o da kolası şümkeli darazalarımız diyen ötemiz. Hop. Bana bu darazamız. Şimdi bu yerde ikide darvaza turuptu bu yerde. Aha. Üstüge suya koyduğumuz şimdi tepesi boş kaçaran, pasti boş kaçaran yakın deyip hani nüme kılıp kamin yaza degen babın kavga çıkart da bir de ikide. Şula için ikide darvaza bu. Bu yan top. Balantligi 290, enligi 3 metrli. Buruş karlı işte çıkartıyoruz. Bunu 550 min somdan çıkartıyoruz bunu. 550 min. 550 min som. Bu Kıtay Gülge nisbeten 50 min som arzarra bu. Çünkü Özbekistan'da özünü mahsulatı. Yengillikli bir ağımız. Bu nasıl yani? Barıkada iki o darvaza. Zekeske. Aa, zekeske tayarlayın darvaza. Ketade bu darvaza. Ketade. Şimdi bana o çayın vergi eti var. Bir mesela doğrusu gel. Keçe az yine yağmur yok kanı hesabı. Gesel çayın yok kaldı. Üç şunada abone ol. Bunu YouTube'da yok, güzel bu konuda. Şimdi bunu orkası da yine. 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 Orkası hazır nerede bu mülk rengi, karşın rengi var, şikalant rengi. Onu çoğal kılıp şüntür veriyorum ben bununkini. Az bana, bunası bana bu yan skrom ne halatta. Buruç kalınlıktaki 3,5 metrge, belentik 3,5 metrli darvazamız bu yan. Standart rezmerimiz 3,5-3,5 de. Şunun için köprü bizde, zekasımız 3,5-3,5 köprü buladı. Bu yan buruç kalınlıkta, zekas getirilengen bunu yan. Bunyam zekas. Aha. Kalınlık yapıyor. O karşını renk sonra geldiler. Şimdi bana hoş. O stolumuzu sal hop duruyla ya. Listeniz sonra gelen ekelerimiz için. Bunu yani bir de hop koyuyorum. Aha. Beri bir bor deyin de bunu yani gerek oladı geldiler. Bunu ikini 500 bin somdan çıkar bir ağımız. Bunu skrom ne var yani? Başkaça gündor fasollar yan bor. Aha. Narhları unga qarab o'zgarib, hali gullari ko'p, ozligiga qarab o'zgarib boraveradi. Mana stekalarga ham addinni alohida gullarni bezaklari berilgan. Bo'ldi, gap yo'q. Hop. Hop, keyingisimiz ham mana Xitoy gul bu ham. Xitoydan, ha. Shunaqa deb aytaymiz endi biz. Xitoydan import bo'lib kiritiladigan listlar bular. Bo'ldi. 3 metrga 3,5 metr balandligi, eniga 3 metr. Bu darvozamiz biruvch, faqat biruvch qalinlikda Xitoy gullarimiz. Hop. 600 bin somdan 1 kvadrat metre çıkardı. 1 kvadrat metre 600 bin. 1 kvadrat metre 600 bin somdan. Yondorları o'sha 8-6, 8-4 mana darvozamiz guldor bo'lgani uchun tepa qismini ham o'ziga yarashadigan gullarni qo'yganmiz. Endi keyinda misol zakaz qilmoqchi bo'lsa, sizlarga qancha oldin zakaz berish kerak, qancha pul berish kerak zakvat qilib. Hop, mana bizga endi zakaz berishadigan bo'lsa telefon qilishadi. Mana nomerlarimizni yozib qo'yamiz-ku. Aha. Hop. 10 gün, 15 gün darvozani qanaqa holatdaligiga, qanday variantda yasalishiga qarab turib, o'zimiz kunini kelishamiz o'sha joyda. 10 kunga yoki 15 kunga muddatga albatta. Qanchasini zakot qilib berish kerak? Zakolat endi o'zlarining xohishlariga qarab 100 ming, 200 ming, 500 ming, shunaqa 100 ming, 200 ming, balki 500 mingdir, 1 million shunaqa berishadi ko'pchilik. Ko'pchilik, ha? Endi zakolatni ozi ham, ko'pi ham zakolat, to'g'risi. Toppa-to'g'ri. Ishonadigan akalarimiz bor, ishonmaydigan akalarimiz bor. Endi har xil odam bor. Toppa-to'g'ri. O'zining holatiga qarab, sharoitiga qarab, imkoniyatiga qarab beraveradi uni. 100 mingmi, 200 mingmi, 500 mingmi? Bizga nomi zakolat bo'lsa bo'ldi. Ish tartibimizda bor shu narsa. Shuning uchun olib kelamiz, xolos uni. Endi keyingilarga mana yuroringda keyingi darvozamiz endi seri rangda bo'lgan. Hop. Mokre seri bo'lgan. Ko'kka tottirganmizda. Skromniy varianti. Bu ham 3,5 metrli i addinni eshigi bor buni ham mana. Peshovota kirib chiqqani faqat addinni eshigi ishlaydi xolos. Mashina uchun katta eshigi mana joydan ochilaveradi ikkala tomonga. Xohlasa orqa tomonga, xohlasa oldi tomonga ochiladigan qilib tayyorlab beraveramiz. Bu imkoniyat xohishlariga qarab. Buruvchdan reflonka bu reflonkali list deyiladi buni. Qarang, mana shu yoqib qolsa deylik. Mashina ikki qavatli qilib, kumizalatsiya qilib tabering, albatta, buni ikki qavatli qilib, mana qirg'oqlariga mana vibra gullaridan qo'yib, vakumli qilib, ikki qavatli qilib, ichiga shumazatsiya stiklovata solinadi. I xohish ehtiyorga qarab mashinani shumkasidan ham bosib tayyorlab yuraveramiz buni. Hop, tepalari mana o'sha vibra gullarimiz deganimiz shular mana. Hop, agar ikki qavatli bo'ladigan bo'lsa, mana pastga mana qirg'oqlarga ham qo'limni vibra gullarni har bitta nimasiga ko'zlariga addin-addinni aylantirib olib chiqamiz. Mana endi haligi boyagi mokre degan darvozam. Bu
Ana polni ko'rilamasiz. Zo'rniga bitta ko'rsatib oling, mana chiroyli chiqqan bu ham. Skromni o'ta. Pul minnat o'rgan gapiring endagi puli. Endi buni puliga keladigan bo'lsak, buni puli sal balantroq chiqadi. Bu qo'l mehnatda tayyorlangan reflon kelisimiz. Buni puli 650 ming so'm chiqadi. 1 kvadrat metr 650 ming so'm. Almos kami bo'ladi, to'g'rimi? Buni yengillatishda ham, sal ko'paytirishda ham iloji bor bu narsani. Ishlatadigan materialimizga bog'liq birinchi o'rinda. Narxi baland ekan degan haykallarimizga pullar o'zlari bilan boradi. Sabab o'shanga pullarga yarasha materialni ishlatamiz, xudo xolasa. Balantroq misol 600 ming so'mlikka 600 ming so'mlik material ishlatamiz. Yengillatishda imkoni bor, yengillatishda. Mana 6 ga 4 dan, mana 6 ga 4 profildan admanka ali qilib, mana 2 qavat, 2 qavat deyiladi admanka degani, 2 qator to'qilgan. Bu 12 santimetrga aylanganda baquvat chiqadi. Xo'p, shuni 5 ga 3 dan to'qishimiz mumkin. 600 ming qilib beramiz, sal yengillatib beramiz pulini. Skrom variantda endi manosi mana bu numeradan darvozalarimizdan bittasi bu. Buni ham bir uzoqroqdan olib qo'yaveramiz. Splashni ko'rinishi mana o'zim ham chekkaroqqa chiqib turaman mana. Juda go'zal. Buni narxi qancha ekan aka? Buni balandligi 360 bo'lgan. Eniga 3,5 metrli. Buni ham kalitkasini mana addendi qilib chiqarilgan mana arkalari, chiroyli gullari, furtdan gullarini furtdan qo'yilgan. Bu to'la bu, profil emas. Qarang, chekkalari ham vibrogullar qo'yilgan. Chekkalari ham hammasi fonni vibrogullarni aylantirib mana vakuumli deb mana shunaqalarni aytiladi mana. Mana mana mana. Konkretni yo'q. Shum yo'q umuman bunda. Bu 1.8 qalinlikdagi darvozalarning eng qalinligi 1.8 bo'ladi. O'sha eng qalinligidan tayyorlangan. Endi buni 1 kvadrat metrini 1.250 ming so'mdan chiqarib beramiz. 1.250 ming so'm. Bu 2 qavatli hisoblanadi, ichi shumkali buni. Ichi shumkaliga. Yaxshi, yaxshi. Hop. Mana keyingisi ham mana chiroyli, bu ham 1.8 listda qo'l mehnati orqali tayyorlangan darvozamiz. Aha. Bu 2 qavatli bu ham. 1.8 listdan birinchi qavatini bosganmiz. Ikkinchisi mana ko'rib turibsiz, o'zi gulli. Hop, Xitoyni yer yong'oq reflonkali hisobda. Aha. Listi bu. Bo'ldi. İkinci qavatiga shundan. Fasonlari o'zi mana ko'rib turibsiz, normali, chiroyli ikki qavatli uylarga ham zakonni tushiradigan darvozamiz. Gap yozdi. Narxlari keladigan bo'lsa qanaqa endi? Narxlari buniki 1 million 300 ming so'mdan buni 1 kvadrat metr. Ha, yollarini shviller qilamiz, taglarini shviller qilib beramiz. Bo'ldi, agar katta mashina kirsa, katta mashina bemalol kirib chiqaveradi. Bukmaydi, egilmaydi shviller qo'yilgandan keyin. Bazarda esa odam o'ziga tortyapti buni. Ha, endi keyingisi bu yangiliklarimizdan bittasi bu ham. Hop. Bu ham eniga 3,5 metrli balandligi 3.40 bo'lgan ekan mana. 3,5 metrdan 10 sm pastroq turibdi. Aha. 3.40. Buni ham addin eshik qo'yganmiz bunga ham. Aha. Hop, mana lazer gullari. Xohlaydigan insonlarga temirdan lazerda o'ydirib naqshini chiqarib beramiz yoki bu smala degan narsa bor bu. Sal shirokiroq turadi. Suyak materialda endi smala degani. Shundan naqshi o'zi tayyor, mana naqshlari bor, shularni qo'yib terib beramiz. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan chiqarib beramiz. Endi narxlari hop, agar temir lazerda qirqitib, o'sha haqiqiy shu qalinlikdagi temirdan o'ydiradigan bo'lsak, sal balantroq chiqadi. Balantroq chiqadi. Ha, bu mana bu narsamizni narxiga arzonroq bo'lgani uchun bu darvozamizni ham sifatli, arzonroq qilib chiqarishga harakat qilganmizda. Gap yo'qdi. Yollarini o'sha shviller qilib, taglarini shviller qilib, chiroyli qilib tayyorlab o'rnatib beramiz. Mustahkam darvoza, 1.8 listda qalinlikda listdan tayyorlangan. Gap yo'q. Rangi ham o'ziga mos. Rangi ham o'ziga mos tushgan. Endi buni oldiga bitta qop-qora jentrani qo'yib qo'ysalar anga. Xudolar. O'ta zo'r turibdi. Inshaalloh. Akalar endi O'zbekiston bo'ylab dastakalari bepul ekan. Tojikiston, Qirg'izistonlarga ham aytib o'tildi. Telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Vodiy Abzor kanalidanman desanglar, sizlarga yana ham kelishtirilgan narxda qilib berishadi inshaalloh. Azizlar, bizning kanalimizdan yiroqlashmanglar. Kommentariyada yozib qoldinglar, yana qanaqangi darvozalardan sizlarga yoritib berishimizni. Telefon qilsalaring sizlarga yana 100 ga yaqin turdagi variantlar tashab berishadi. Bemalol katalogni ko'rib tanlab narxlarni kelishsanglar bo'ladi u taolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz obunachilar, bu mana darvoza chakalarimizning sehri ekan.
Bu nima? Nima qilinyapti hozir bu? Ha, bu haligi svarka bo'lgan choklarni tekislab yo'qotish maqsadida ozmos shpaklovka surtiladi. Ha, bu o'zi chiqib qolmaydi bu shpaklovka? Yo'q, yo'q, bu tagi svarka qilingan. Svarkaning shlaklarini yo'qotish maqsadida buni hozir tekislagani. Gap yo'q. Bu cho'rni holati endi kraskaga tayyorlanyapti-da buni. Tayyorlanyapti bu? Aha. Zo'r gap, mana shuna qilib akalarimiz tayyorlab chiqishar ekan. Ham yo'q, mana qo'l mehnati akalarimizning xizmatlari bilan bo'lyapti. Shaqa. Mana shu chekkalari mana vibra gulli degan darvozalarimiz mana shu vibra gullari bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringdek 1.3 qalinlikda zakazga qarab tayyorlab beraveramiz xullas. Gap yo'q aka. Omadaringni bersang.